mulai mencari dos kelasnya. Sejauh yang saya bisa bertelak ke bos kuih. Bes, bes nanti. Hose, bes. Aşkavaklı, boşlu, somsa pişiramız. Mana Mekkelerimiz, mana aşkavaklarımız. Mekkelerimiz pişi yaptı. Qovoqlarimiz pishib bo'lgan. Endi pishgan qovoqimizni usamiz. Assalomu alaykum bizni kuzatib borayotgan kuzatuvchilarimiz. Mana Süleymonbekning qovoqlari ham pishdi. Bugun uni yaxshi ko'radigan qovoqli somsa bilan go'sht somsani tayyorlab ko'rsatmoqchimiz. Oldin qovog'imizni yaxshilab yuvib olamiz. Qovog'imizni ham yaxshilab yuvib oldik. Endi buni archib tozalaymiz. Birinchi qovog'imizni bo'lib olamiz. Mana pishgan sap-sariq. Pishganligidan qotib ketgan. Do'stlarini archib olamiz. Mana urug'larimiz ham urug'lari ham juda ham pishibdi. Buni yana yil eksak ham bo'lardi.
bek yordam beryapti. Mana ko'rib turibsizlar. Ana qovoqlarimizni ham tozalab oldik, endi qirg'ichdan o'tkazib olamiz. Qarimizni ham qirib oldik. Endi yozlarimizni archib olamiz. Mana piyozlarimiz ham tayyor, buni yuvib olamiz. Mana qovoqli somsaga masalliqlarimiz tayyor, piyozlar to'g'ralgan, tuzlar, ziralar solingan. Bunisida go'shtli somsamizga piyoz ziralar solingan. Endi go'shtini to'g'rab chiqamiz. Mana xamirimizni qilib olsak ham bo'ladi. Unimiz, tuzimiz, suvimiz. Xamirimizni qattiqqina qilamiz. Mana xamirlarimiz ham tayyor bo'ldi. Ozgina tindirishga qo'yamiz. Mana xamirlarimiz ham tindi. Endi yoyib olsak ham bo'ladi.
Somsan chiqsa kerak ya? Ha. Shirangina somsa chiqar. Mana xamirlarimiz ham tayyor bo'lyapti. Bugun biz so'z somsa qilishimizda ishonamiz. Bugun zo'r somsa chiqadi, a? Mana tayyor. Qo'qvoq somsalarimizni ham tugib oldik. Gazga qo'yamiz. Tush somsaga xamirni yoyib olamiz. Mana. Xamirimiz suv chiqyapti. Sizlarga yoqqan bo'lsa bittalarni bosib qo'y. Obuna bo'lishni ham unutmang. Go'shtli somsalarimiz ham tayyor bo'ldi. Mana bu Sulaymon Beyni tukkan somsasi. Pechga qo'yamiz. Mana bizning somsalarimiz tayyor bo'ldi. Mana go'shtli somsamiz. Mana bu qashqavoq somsamiz. Mana bizni kuzatib borayotgan aziz kuzatuvchilarimiz. Somsalarimiz yoqqan bo'lsa, bitta like sizdan o'rgilib ketsin. Aya. Agar video yoqqan bo'lsa, bitta like'ni bosib qo'ying. Obuna bo'lish ham.